Bir birodan ham o'sha paypoq haqida ko'p bo'lyapti-da shu gap. Aytayaptiki, paypoqqa mahsul tortish haqida ixtilof bor, deyapti. Ya'ni bugungi kundagi paypoqqa mahsul tortayotganlarni. Men aytayapman, ixtilof yo'q, deyapman. Unday dedi, bunday dedi, masalan, Ibn Usaymin unday deganlar, baloncha bunday deganlar deb menga tashadi, o'rtog'imga tashadi, menga ko'rsatyapti, mana deyapti. Men aytayapman, siz Ibn Usayminni ruschaga tarjima qilgan matnga ergashasizmi, Qur'onga ergashasizmi dedim. Qur'onda paypoqqa mahs tortib to'g'risida oyat bormi? Desam, yo'q. Nima bor? Oyog'ini yuvish haqida buyruq bor. Hadisi sharifda mahsiga mahs tortish haqida hadis bormi? Bor. Qanaqa? Mutawatir hadis. Shuning uchun yuvsa ham bo'ladi. Charimdan bo'lgan mahsiga mahs tortsa ham bo'ladi. Nimaga? Ikkalasining quvvati bir-biriga teng. Afzaliyat oyatga amal qilish imkon bo'lsa yuvasiz. Bo'lmasa mahsiga mashq tortish joiz chunki kuchi bir xil. Endi javrob haqidagi oyat hadislarga qanaqa qilib siz mutawatir hadisni tashlab, Qur'ondagi yuv degan buyruqni tashlab olib qanaqa qilib javrobga mashq tortyapsiz? Paypoqqa. Desam, Ibn Usaymin aytgan, Sodiq Samarqandiy aytgan, ular qanaqa qilib mutawatir hadisdan kuchlik ularning gapi? Qana qilib oyatdan kuchlik. Men oyatga dalilga kim ergashyapti ekan? Men bu oyat va dalillarni mujtahidlar aytgani uchun qidirib topganman. O'zim topmaganman, to'g'ri. Men mujtahidlar orqali ergashyapman unga. Lekin siz Sodiq Samarqandiy orqali paypoqqa mahs tortyapsiz. Farazan Sodiq Samarqandiy adashgan bo'lsa, javrobning istilohini bilmasdan oyat va hadisga zid fatvo aytgan bo'lsa, o'qigan namozingiz nima bo'ladi? Desam, dedi, men dedi, siz yaxshi bilasizmi, Usaymin yaxshi biladimi dedi. Men dedim, meni yig'ishtiring. Usaymin rahimahullohni emas, biz Qur'on va sunnat haqida gaplashamizmi? Ha. Qur'onda yuv degan, oyog'ini yuv degan. Hadisda mutawatir hadisda mahsiga mas tort degan. Javrob haqidagi hadisni Imom Termiziy Hasan degan hadis aslida boshqa muhaddislar tomonidan tanqid qilingan. Abu Qays bilan Huzayl ibn Shurahbilni tanqid qilgan ulamolar. Tanqid qanaqa ma'noda? Ularning gaplari Madina muhaddislariga zid deyishgan. Aynan Javrob haqidagi va masaha na'alayhi va javrabayhi kelgan. Javrabayhi va na'alayhi kelgan. Aynan shu javrabayhi degan kalimani faqat Abu Qays bilan Huzayl ibn Shurahbilning rivoyatida bu gap. Qolgan hamma mana shu hadisni, aynan shu Imom Termiziyning shu hadisini mahsiga mashq tortish deb rivoyat qilgan. Ya'ni shubhali hadis u. Tanqidga uchragan hadis. Imom Termiziy tanqid tasdiqdan ustun turadi degan. Tanqidga uchragan hadis turibdi. Tasdiqqa uchragan hadis turibdi. Tanqidni tashaladi, tasdiqni olinadi. Ya'ni Madina ahlini fatvosi olinadi. Javrob haqida kelgan hadisni mahsi haqida kelgan hadis deyilgan. O'shaning uchun javrobga shartlar qo'yib, bu undoq bo'lsin, issiq bo'lsin, pishiq bo'lsin, tagi kavush qismi teri bo'lsin degan shartlar qo'yishdan ko'zlagan maqsad mujtahidlarning ijtihodi shu mahsi hadisiga kirgizib olaylik buni deb shunga urinishgan. Dedim, mana shu gapni har safar aytayapman, qo'rqmasdan, bizni yomon ko'rgani uchun ba'zi odamlar paypoqqa mahs tortaman deyapti. Haramayn imomi bo'lsa ham paypog'iga, mana shu bugungi kundagi paypoqqa mahs tortgan odamning namozi namoz bo'lmaydi. Orqada iqtido qilgan odamlar bilganlarning namozi namozi bo'lmaydi. Bilmaganlar bilmadi, endi ketdi u. Bilmaganlarga imom javob beradi. Haramayn imomi, "Voy, biz salafiymiz" deb, salafga ergashamiz, dalilga ergashamiz degan odamlar mana shu paypoqiy mazhabi masalasida faqat mantiqlarni gapirishyapti. Bitta siz to'g'rimisiz? Bu masalada ixtilof bor ekan-ku. Sodiq Samarqandiy paypoq dedilar-ku. Yusuf Davron paypoq dedi-ku. Misol aytayapman. Haramni imomlari ham paypoqqa mahs tortadi-ku. Mantiq bular hammasi. Ilm turibdi, Qur'on turibdi, sunnat turibdi, islom ummatining ijtihodi turibdi.
Şahsi adavatingiz sebepli taharattan vazgeçesidir mi? Apkaya vurayım. Şahsi adavatı yıkıştırayım. Namazizde öyle yapmam ben.